hiç xijolat bo'lmang. Bu ukalarimiz aytgandek, Allohning izni bilan sizning mulkingiz ekan. Biz faqat savob sababchimiz. Duo qilib, qo'ying yurtimizga, yurtimizni boshliqlariga, prezidentimizga, hammani duo qiling. Birdamligimiz yo'qolmasin. Amin. Banda oxiratda ulkan ajrlarda oladi inshaalloh. Alloh sizdan rozi bo'lsin, farzandlaringiz rohatini ko'ring iloji. Duo qiling bitta. Amin. Alloh subhanahu va taolo bu xonadon ahliga o'zingni fayzingni barakangni bundan da ziyoda qil. Xonadon ahlini o'zing panohingda silagin. Xonadonlarda faqat xayriyatli, yaxshilik kunlar bo'lmoqligini nasib qil. Allohim bu chekayotgan dardlariga parvardigoro dunyoda ham oxiratda ham Alloh munosib mukofotlar bergin. Va sallallohu ta'ala ala rasulihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in bi rahmetih. İnsonga keladigan katta balolar tildan bo'ladi. Siz ana shundan omondasiz inshaalloh. Alloh sizni ikki dunyoyingizni obod qilsin. Salomat bo'ling. Yaxshi qoling. Ha, salomat bo'ling.